Xudodan qo'rqmagandan qo'rq deydilar Luqmon hakim. Bir odam Xudodan qo'rqmaydimi? Ha, yo'q. Sen o'shandan qo'rq deydi. Nimaga esa? Chunki Xudodan qo'rqmagan odam har qanday jirkanchlik ishga qo'l uradi. Yo'lda jicha noto'g'ri o'tib ketib qolsangiz ham, sal mashinasiga yaqinroq qisib borib to'xtatib, tushingizga bir pichoqni uradi. To'g'ri, o'ldirib qo'yolmaydi, lekin qanaqadir zarar ko'rasiz baribir. Menga mana nechta odam aziyat topyapti hozir. Firibgarlardan, mashinalardan. Boylar qo'rqib qoldi hozir. 500 ming so'ring yo'q deyapti hozir. U pishiqmas edi u. U sahiy edi, qo'li ochiq edi. Yordam bergisi kelardi. Siz bilan men, hali og'zi kuygan odam qatiqni ham fudab ichadi degandek, og'zi tugul betigacha kuydirib yubordik. Qo'rqib qoldi. Xuddi siz bilan menga o'xshagan, kerak bo'lsa qasam ham ichib yuboradi qaytarib berish haqida. 3 kunda deydi, shu qaysi yilda 3 kundaligini bilmaydi. Bu 2020 dami, 2040 yilda 3 kundan keyinmi, endi uni o'zi biladi. Mana bu degani azizlar, bugun biz siz bilan men avvalo alhamdulillah deymiz, musulmon biz. Hozir biz ichimizda eng yaxshi odam ham bor, eng yomon odam ham bor ichimizda. Eng yomoningiz sen musulmon bassan desiz, g'azabi qo'ziydi, jirrillaydi. Hatto maska ham sen musulmon bassan deydi-da, o'sha iymonini belgisi jirrillaydi, kerak bo'lsa urushadi. Bu zo'r narsa, bu yaxshi narsa. Lekin azizlar, bugun Xudo saqlasin, endi iloji yo'q shuna bo'layotganligi uchun aytiladi, musulmonning nomi qoldi xolos bugun. Pichoq olib kelsangiz, kesmasa uni temir deyiladi. Uni pichoq deyilmaydi, u metall uni. U pichoq bo'lishi uchun kesish kerak. Shuni singari 1 milliard 700 milliondan oshyapti odam soni. Shuning ichidan 1 milliard 600 mingdan oshig'i musulmon bo'lsa, temirlarni ichidan ajrayapti pichoq kesishlik bilan. Bugun biz musulmonlar o'sha qolgan iymonsizlarni endi turi ko'p, kimdir molga sig'inadi, kimdir butga sig'inadi, kimdir endi shunaqa har xil. Shulardan bizning farqimiz bo'lishi kerak. Temirlardan pichoqni farqi kesishlik bilanmi? Endi bizi farqimiz biz yaxshi odam bo'lishimiz kerak. Musulmon bo'lsa ham musulmon, yaxshi odam bu. Bir yigit kelib, fozil, hakim, olim deydi. Endi olim bo'lib, amal qilib, yaxshi insondan kelib, "Men chin musulmon bo'lmoqchiman, ayting nima qilaydi?" degan. Hajga boraymi, umraga boraymi, nima qilaydi deganda, "Chin musulmon bo'lmoqchi bo'lsang, yaxshi odam bo'l, bo'ldi" dedilar. Bu gapni eshitsak, hammamiz o'ylashimiz mumkin, "Ha, men chin musulmon ekanman-da, chunki men hozir o'zim uchun men zala to'yman-da, men zo'r odamman o'zim uchun." Siz o'zingiz uchun shunaqasiz. Mana hozir o'sha yaxshi odamni andozalarini aytamiz. Xudo bildirganicha, o'sha andozaga o'zingiz savol o'rasiz. Yaxshi odam birinchi o'rinda namozni qazo qilmaydi. Hamma amallarni onasi, ustuni, eng zo'ri iymonni dokumenti Burhonul mu'min deganlar, mu'minning iymonini dokumenti namoz degan. Mashina mi maniki deb qatta bo'lsa to'palon qilaverganimizda, "Xo'p, aka, gap yo'q, bering dokumentini" deydi. Uy maniki deb to'palon qilganimizda, "Xo'p, berchi, kimi nomi degin" deydimi? Deydi. Qiyomatda hamma, "Yo'q, men iymonliman, Leylin ham iymonliman" deydi tirilganda, o'shanda ko'rasiz. Men Leylinni misol qilganim, dinga bunaqangi dushmanlik qilgan tarixda yo'q bo'lsa kerak. Nimaga u iymonliman deb oladi? Sabab qiyomatda iymonsizlar, Xudoga itoat qilmaganlar abadiy jahannamga ketayotganini ko'rib, "Men iymonli bo'lganman" degan. Ana o'shanda dokument so'ralar. "Xo'p, iymonli bo'lsangiz bo'pti, iymonda dokument, nima u dokument?" Namoz. Dokumentsiz hech nima qabul qilinmaydimi? Qiyomatda ham qabul qilinmaydi.